Assalomu alaykum, Yorqinbek Uz kanalining obunachilari hamda chorva ishqibozlari. Obunachilarimiz orasidan kommentariyaga faqat tomoshaga video chiqarasanmi, tomoshaga video chiqarasanmi degan akalarimiz uchun mana shu ikki tish qo'chqorimiz sotuvga qo'yildi. Mana, xudo xolasa. Xo'sh, ana trenddagi gaplar borku, 10 million demaymiz. 8 million demaymiz. 9 million demaymiz deymizda, 7 millionga qo'ydik, xudo xolasa, narxini. Yoshlari ikki tish, bo'ylari 90 plus, xudo xolasa. O'zlari ham спортивный holatda. Mana orqalaridan sizga ko'rsatsam sizlarga, mana. Mana orqalari. Kimda kim qiziqqan bo'lsa, kommentariyaga yozsalaringiz, xudo xolasa, kelishib ketamiz. Ma, ma, ma. Nomerlarga keladigan bo'lsak, nomerlarimiz 99 589 37 77. Xudo xolasa, aloqada chiqaverasizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Siz bilan Yorqinbek Uz kanali bo'ldi.